Muxlislar, yana hozir теплообменник yoqqa keldik. Теплообменник ni bilsangizlar, har xilisi bo'ladi. Arzon ham bor, qimmat ham bor, eng zo'r ham bor, originali bor. Mana qaranglar. Uchisi ham bir xil ko'rinishida. Lekin qo'llaring bilan ushlab ko'rsangizlar bilasizlar. Yana ko'rinish hozir bir xil. Uchisi ham yana. Lekin bu yerda reysi aytadi o'zi. Keyin to'shilgan dedingiz, простой ishi. Yana shunday hola keladi. Ishang именно простой. O'zi puli bilan nasi bor. Вес ini bir ko'rsatib beringchi. 2 kilo 2 kilo 99. Keyingisi турецкий dedingiz, ana? Yo'q, bu Yo'q, keyingisi. Keyingisi турецкий. Ama bu Kitay hozir ko'ramiz. Yana 2 kilo 700. Keyin originali. Итальянский variant. Итальянский 2 kilo 870. 3 xil variant bo'ladi, do'stlar. Tanlovda adashmanglar. Ko'rib, ushlab ko'rib, hammasi bir-birini o'xshayveradi bular. Yaxshi vazda, original vazda kerak bo'lsa, yana kelaverasiz. So'rjan yana. Santek montaj 700 şurada. Oo, yana. Originallari bor. Assortiment ko'paytirib berasiz-ku. Yana Navien xohlasalar, Navien теплообменник lar, Toza gen. Теплообменник lar, boshqa topilmagan hammasini yuboradi. Yaldirab turibdi paket. Klapanlar har xili, расширительный baklar har xili, reklamasini qo'yganman. Santex montaj 700 dan akkaunt. Kelib ko'raverasizlar.